yetmish yettinchi test yechimini ko'ramiz grafikga asoslanib demak oltingugurt to'rt oksidning kislorod ishtirokida reaksiyasi berilgan oltin gr olti oksid hosil bo'lgan reaksiyaning muvozanat konstantasini aniqlang deb savol bergan ekan muvozanat konstantasi birinchi navbatda muvozanat konstantasini formulasini eslab oladigan bo'lsak misol uchun a modda bilan b modda ta'sirlashib s modda bilan d modda hosil bo'ladigan bo'lsa va bularning oldidagi koeffitsientlar a b s hamda d bo'ladigan bo'lsa muvozanat konstantasini topish formulasi qanday bo'lardi xo'sh buning uchun reaksiyadan so'ng hosil bo'lgan moddalar konsentratsiyasini ko'paytmasi ya'ni s modda konsentratsiyasini oldidagi koeffitsiyenti darajaga ko'tariladi s darajasi ko'paytirilgan d modda konsentratsiyasini d darajasi uni bo'lamiz dastlabki moddalar konsentratsiyasiga ya'ni a modda konsentratsiyasining a darajasi ya'ni oldidagi koeffitsiyent darajaga ko'tarilib ketadi ko'paytirilgan b modda konsentratsiyasining b darajasiga xuddi shu formula orqali topilardi endi bizga to'rt to'rokg kislorod bilan ta'sirlashishi berilgan xo'sh endi bunda birinchi navbatda grafikaga tushunib oladigan bo'lsak bizda pastki chiziq bu vaqt deyilgan sekundda mm, keyin yuqoridagi ketgan strelka esa bu litr ya'ni konsentratsiya e'tibor bersak oltin gugurt -gü to'rt oksidining konsentratsiyasi bir edi e, besh edi bir bo'lib qoldi yani besh edi pastga tushib bir bo'lib qolgan demak oltin gugurt -gü to'rt oksidi beshdan birni ayiradigan bo'lsak to'rt mol litri demak bu sarflangan sarflangan konsentratsiya hisoblanadi to'rt mol litr sarflandi kislorod esa kislorodni konsentratsiyasiga e'tibor bersak besh edi kislorod tushdi uchga kislorod beshdan uchga tushdi demak beshdan ayrishimiz kerak uchni kislorod esa ikki mol litr ikki mol litr sarflangan sarflangan shu ma'lumotlardan foydalanib endi bir reaksiyani yozsak demak oltin gugurt oltin gugurt to'rt oksidi kislorod bilan ta'sirlashganda oltin gugurt olti oksidi hosil bo'ldi reaksiyani tenglashtiramiz xo'sh ikki mol oltin gugurt to'rt oksidiga bir mol kislorod to'g'ri keladi va hosil bo'ladi ikki mol oltin gugurt olti oksidi oltingugurt to'rt oksidining sarflangan konsentratsiyasi bizda bor to'rt mol sarflangan kislorodni sarflangan konsentratsiyasini topadigan bo'lsak o'zi masala grafikada berilgan ikki mol litr agar proporsiya qilib topadigan bo'lsak ham to'rtni birga ko'paytirib ikkiga bo'lsak ham baribir shu son chiqadi ikki mol litr hosil bo'lgan oltin gugurt olti oksidni molini topsak ikki moliga ikki mol to'g'ri kelsa to'rt moliga yana to'rt mol bo'ladi to'rt mol ya'ni to'rtni ko'paytirdik ikkiga yana bo'ldik ikkiga to'rt mol endi reaksiyadan keyin demak reaksiyadan reaksiyadan Kien. keyin reaksiyadan keyin nima bo'ldi xo'sh oltin gugurt to'rt oksidi dastlab besh edi to'rt mol litr sarflandi bir mol litr qoldi bir mol litr demak bu muvozanat konsentratsiyasi bir bo'ladi dastlabki konsentratsiya besh mol litr sarflangan konsentratsiya to'rt mol litr qolgan ya'ni muvozanat konsentratsiyasi bir mol litr bo'ladi xo'sh kislorod dastlab besh mol litr edi sarflandi ikki mol litr demak qoldi uch mol litr uchmolitr qoldi xo'sh kislorodning dastlabki konsentratsiyasi besh mol litr sarflangan konsentratsiyasi ikki mol litr muvozanat konsentratsiyasi uch mol litr oltin gugurt olti oksidi hech qancha yo'q edi reaksiya natijasida to'rt mol litr hosil bo'ldi to'rt mol litr endi aynan xuddi mana shu reaksiya uchun muvozanat konstantasini topadigan bo'lsak bu reaksiya uchun oltin gugurt olti oksidining konsentratsiyasining kvadrati ikkinchi darajasi chunki reaksiada oldida ikki koeffitsiyent bor o'shani bo'lishimiz kerak reaksiyaga kirishgan moddalar oltingugurt to'rt oksidini demak oltingugurt to'rt oksidi konsentratsiyasining kvadrati ko'paytirilgan kislorod konsentratsiyasining birinchi darajasi teng xo'sh endi oltingugurt olti oksidining konsentratsiyasi to'rt edi shuning uchun to'rtning to'rtning kvadrati o'shani bo'lishimiz kerak olting oksidi oksididemak yani bu bir bo'ldi birning kvadratiga ko'paytirilgan kislorod konsentratsiyasi uch 3, uchning 3 1. darajasiga to'rtning kvadrati 4 kara to'rt bu 16 oltiga teng bir 1 bir bir uchning e, e, birinchi darajasi uch bo'ladi uch 1 yana 3 bo'ladi demak o'n 3 taqsim bo'ldi o'n olti taqsim uch degan javob bizda e, s javob xo'sh endi e, masala shartida demak mana javoblar variantlar berilganda a b variant berilgan bunisini d de degan mana shu s bo'lishi kerak edi bunisi esa d bo'lishi kerak edi shuning uchun biz d javob deb qo'yamiz d de javob to'g'ri ekan d javob to'g'ri ya'ni 16 olti taqsim uch bo'ladi